أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم Assalomu alaykum muhtaram birodarlar. Barchangizga Allohning marhamati va ofiyati bo'lsin. Bugungi suhbatimizda hafta kunlarida omad va baxt g'amdan chiqib, ulkan yutuqlarni qo'lga kiritish uchun o'qiladigan namozlar va ularni o'qilish tartiblaridan bayon qilamiz. Bugun yakshanba kuni o'qiladigan namoz va uning asnodi va tartiblaridan boshlaymiz. Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Kimki yakshanba kuni 4 rakat nafil namoz o'qib, har rakatiga Fotihadan so'ng Aminar Rasulini o'qisa, Alloh unga har bir nasroniy adadicha hasanot yozdiradi. Bir nabiyning ajrini beradi. Har rakatiga 1000 namoz yozdiradi. Bir hajni va umraning ajrini yozdiradi. O'qigan har bir harfiga jannatda sariq misdan bir shahar bino qilib beradi. Abdulqodir Jiloniy bu hadisni o'z kitoblarida keltirib, Allohning yashirib qo'ygan sirli xazinasidan bahramand bo'lishimizga chaqiradilar. Marhamat birodarlar, kim ulug' maqomlarga ko'z tikkan bo'lsa, bu imkoniyatlardan foydalanib qolsin. Bu g'animat kunlarimiz shunday quruqdan quruq ham yildek uchib o'tib bormoqda. Bundan tashqari dunyoviy mushkulotlar ham ochilib, omadli bir kishiga aylanish imkoniyati bor. Birodarlar, bu olamning egasi borligini ko'rish juda oson. Millionlab misollar orasidan bir misol keltiramiz. Bizdan ovoz chiqishi uchun joylangan rubobdori kabi tovush paychalari bilan ovoz qabul qilishi uchun tortilgan mikrofon pardasi kabi quloq pardasining qanday aloqasi bor? Bu gapirsin, nargisi eshitsin degan prinsip ochiq-oydin ko'rinib turibdi-ku. Cheksiz bir qudratga ega san'atkorni borligini daragini bermayaptimi? U yerdagi iroda tasodif bo'lishi umuman aql ko'tara olmaydigan absurd bir narsa-ku. Demak, biz birdan ortiq ko'p bo'lishimiz hisobga olingan. Bir-birimiz bilan kelishib, maslahat bilan yashashimiz uchun bu asboblar xizmatga qo'yilgan. Alloh va uning amr va farmonlarini yuborgan elchisi va vorislaridan eshitib itoat qilishimiz uchun berilgan. Marhamat, birisidan foydalanib men yetkazdim. Siz birisidan foydalanib eshitdingiz. Endi o'rtada Allohga muhabbatimiz ortishi va joni dil bilan amal qilishimiz qoldi xolos.